Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Roadstar Trans kompaniyamiz mijozlari va ashaddiy muxlislari. Roadstar Trans kompaniyasi komplektatsiyasi asosida Xitoyda ishlab chiqarilgan baquvvat tentovi konteyner avozni abzorini qilib o'tamiz. Tentovi konteyner avoz polipirsepimiz 97 kub ichki hajmga ega bo'lib, 40 tonna va undan ortiq yuklarni bemalol xohlagan davlatingizgacha yetib beradi. Aziz do'stlar, 3 xil dizaynda, 3 xil rangda yetib kelgan Tentovi konteyner avoz polipirsepimizni birma-bir ko'rib o'tib, bittasiga to'liq to'xtalib, to'liq abzor qilib beramiz. Ekrandan uzoqlashmang, ushbu videomizni oxirigacha tomosha qiling. Va tentovka pirsepdan foydalanadigan mijozlarimiz va kuzatuvchilarimiz aniq bu pirsepni sevib qolishadi. Aziz do'stlar, ochiq rangni yaxshi ko'radigan mijozlarimiz uchun ochiq ko'k rangda yetib kelgan chiroyli dizaynga ega bo'lgan tentovi konteyner avoz polipirsepimiz. Hamda oq rangda yetib kelgan o'zgacha dizaynga ega bo'lgan polipirsepimiz. Pirseplarimizni bemalol Xovo T7 Shakman retardoli baquvvat tiyagachlarimiz bilan xohlagan manzilingizga uyalmasdan olib borishingiz mumkin. Aziz do'stlar, hamda to'q ko'k rangda yetib kelgan Tentovi konteyner avoz polipirsepimiz. Keling, mana shu pirsepni to'liq o'rganib chiqib, to'liq ma'lumot berib o'tamiz. Tentovi konteyner avoz polipirsepimiz uzunligi 14.70, eni esa 255, balandligi yerdan 4 metr hisoblanadi. İç hajmi 97 kubni tashkil etadi. Pirsepimizning o'zining og'irligi, o'zining tarasi 8 tonna hisoblanib, 40 tonna va undan ortiq yuklarni ko'tarishga shay. Sababi ushbu pirsepimizning ramasi eng sifatli, eng yuqori metallardan ishlab chiqarilgan. Ramadan tashqari pirsepimizning barcha ehtiyot qismlari eng yuqori sifatli materiallardan foydalanilgan. Yon tomon himoya rishotkalari bemalol pastga yoki ichkariga o'zgartirishimiz mumkin. Ushbu himoyalarimiz ham nerjavika materialdan ishlab chiqarilgan. Pirsepimizning yon tomon gabarit chiroqlarini bildirib turuvchi mana bunda o'zgacha dizaynga ega bo'lgan chiroqlarimiz ham juda ham chiroyli va mustahkam o'rnatilgan. Hamda qulayliklarimizga kelsak, kerakli bo'lgan buyumlarimizni va jihozlarimizni joylashtirish uchun mana bunday nerjavikadan yasalgan, mana ko'rib o'tishingiz mumkin. Juda ham zo'r materialdan ishlangan. Yashiklarimizga kerakli bo'lgan buyumlarimizni bemalol himoyalab qo'yishimiz mumkin. Pirsepimizning krilonlari ham nerjavika materiallardan ishlab chiqarilgan, bu osonlikka qatlanib ketmaydi. Aziz do'stlar, Tentovi konteyner avozimizning shinalari 24 sloyli 385 65 R22.5 shinalar bilan jihozlangan. Pirsepimizning diskalari Xitoyda ishlab chiqarilgan diskamer diskalarining eng sifatlisi. Hattoki pirsepimizga 1 yil garantiya beramiz. Pirsepdan tashqari pirsepimizning diskasiga ham 1 yil garantiya beramiz. Tormizlari diskvi,
Derivarlarda kızışlarının oldu olingan. Diskler hamda kalotkalar en zoridan örnatilgan. Birsepimiz ABS tormuzlar bilan ham cihozlangan. Bu yerde ise şpilkalarımız ham ko'rib o'tishingiz mumkin. En zo'r şpilkalardan foydalanilgan. Persepimizning mostiga keladigan bo'lsak, ushbu mostning nomi utka most hisoblanadi. Padushkamiz resorda emas, mana ko'rsatib o'tishingiz mumkin. Padushka resorda turmaydi, mana utka mostimizda quyma materialdan mostimizda padushkani ushlab turish uchun qalin metallardan foydalanilgan. Persepimizning padushka va amortizatorlari ham juda ham uzoq muddat xizmat qilib bera oladi. Persepimizga ikkita zapaska shinalarimizni joylashtirish uchun juda ham ajoyib va baquvvat joylar bilan ta'minlangan. Mana. Shu yerda persepimizni baland va pastligini boshqarish uchun mana rычаглар joylashtirilgan. Aziz do'stlar, persepimizning old mosti lentaga hisoblanadi. Buni ham ishlatib ko'ramiz. Mana. Ishlashlari juda ham tez. Da davom etamiz. Endi persepimizni orqa ko'rinishini namoyon qilamiz. Road Star Trans komplektatsiyasidan Tentovi kontenerovoz polipersepimizning. Aziz do'stlar, ruchkalarimiz ham juda ham qulay, oson ochilib yopilishlari hamda uzoq vaqt xizmat qilib bera oladi. Keling. Yük yuklaganda yoki tushurganda eshiklarimizni mana ochilib ketmaydigan darajada qo'yishimiz mumkin. Bu moslama esa tentlarimizni ochuvchi moslama hisoblanadi mana. Persepimizga xullas qo'shimcha xarajatni umuman 1 so'mlik xarajatni kerak yo'q. Persepimiz darvozalari ham juda ham qattiq materiallardan yasalgan. Aziz do'stlar, persepimizga chiqib tushishimiz uchun komplektatsiyada narvonchalarimiz ham o'rnatilgan. Aziz do'stlar, tentlarimizni bo'shatish uchun mana moslamalar ham juda ham oson va tez ochilib yopiladi. Aziz do'stlar, mana tentimizni saqlab turuvchi moslamalar ham mana kengroq va zichroq ushlab turish uchun yaxshi materiallardan ishlatilgan. Bu yerda esa persepimizni old qismidan hamda orqa qismidan persepimizni tentini tortish yoki bo'shatish uchun moslamalar ham qulay o'rnatilgan. Demak aziz do'stlar, Tentovi kontenerovoz polipersepimizni to'liq yon tomonlari hamda tepa qismi juda ham tez va oson ochilib yopiladi. Mana aziz do'stlar, roliklari ochilib yopishlari juda ham tez, sababi bunda Yevropa ehtiyot qismlaridan foydalanilgan. Aziz do'stlar, persepimizning tentlari ham eng sifatli tentlardan va eng qalin tentlardan ishlab chiqarilgan. Osonlikka har xil yuklar bosimi bilan yirtilib yoki da kengayib teshilib ketmaydi. Aziz do'stlar, Tentovi kontenerovoz polipersepimizni mana
yontomonlari hamda tepalari juda ham oson va tez ochilib yopiladi. Roliklari bo'yicha aytganimdek, eng zo'r sifatli ehtiyot qismlardan foydalanilgan. Hamda Euro Persepamizda bilamiz, perseplarimizning yon tomonidagi stoykalari 3ta hisoblanadi. Bunda esa Road Star transkomplektatsiyasida mijozlarimizga ko'proq xizmat qilib bera olish uchun hamda persepimiz baquvvat qilish hisobida yon tomonlariga 5tadan baquvvat stoykalar berib ishlatilgan. Bu stoykalar ham Visaka Pro'ning materiallardan ishlab chiqarilgan. Aziz do'stlar, stoykalarimizning sonini yanada ko'paytirishimiz uchun imkoniyatlar mavjud yoki da joylarni almashtirib qo'yish uchun imkoniyatlar ham qilingan. Persepimizga buyumlarimizni joylashtirish uchun kerak bo'lgan yashiklarimizdan 2ta joylashtirilgan. Keling aziz do'stlar, endi esa persepimizni tepa qismini ochib olamiz. Aziz do'stlar, Tentovi konteyner va pol persepimizni birgina holat bilan tepa qismini ochib olishimiz mumkin mana. Bunda 2ta amortizatorlar bilan foydalanilgan va bu yerda ham eng zo'r ehtiyot qismlardan foydalanilgan. Aziz do'stlar, ketdik. Mana. Aziz do'stlar, mana old qismida ham ikki tomondan shpilkalarimiz mana tentlarimizni bir xil ushlab turadimi? Mana. Tanishishda davom etamiz. Tentovi konteynerovoz polipersimiz nimaga konteynerovoz? Xohlasangiz mana ikkala yon tomonlarini ochib yoki dapersimizni tepasini ochgan holda konteynerlarni joylashtirib bemalol yo'lga otlanishingiz mumkin. Konteyner joylashtirilgandan so'ng ikkala yon tomonlari persepimizni bemalol yopiladi. Mana konteyner kriplenalari ham zavodskoy joylashtirilgan. Xohlagan razmeringizda mana konteynerimizni tiyagachga yaqinroq yoki tiyagachdan uzoqroq masofada joylashtirishimiz mumkin. Sababi yukni mashinaga yoki persepga qancha og'irlik tushishini inobatga olib mana shunday kriplena joylari qo'yilgan. Hamda yuklarimizni ortgandan so'ng har xil yuk tashiymiz Tentovi polipersepda. Mana yuklarimizni ortgandan so'ng tortqich remellari uchun ilmaklar hamda uzun trubalar yoki taxtalarni yuklagan vaqtimizda yon tomonlardan stoyka uchun teshiklar ham qilingan. Yon tomondagi stoykalarimiz soni 5ta hamda har qatorda mana 5tadan qalin materialdan stoykalar yon tomonga stoykalar berilgan. Ushbu stoykalarimiz ham qalin metallardan yasalgan. Bularni xohlagan joyimizga o'rnatishimiz mumkin. Joylarni almashtirib, qanday yuk yuklashimizni inobatga olgan holda joylarni bemalol o'zgartirishimiz mumkin. Persepimizning nafaqat xadavoy qismi, balki pollari ham juda ham qalin listlardan foydalanilgan. Demak, ko'rib o'tganimizdek, ushbu persepimiz universal hisoblanadi. Barcha yuklarga tayyor va xohlagan davlatingizga yo'lga chiqib ketishingiz mumkin. Tentovi konteynerovoz pol persepimizning yon tomonlari hamda tepa qismini, ya'ni plashatkani olib qo'ygan holda faqatgina konteyner tosh uchun foydalansak ham bo'ladi.
Aziz mijozlar, aziz kuzatuvchilarimiz, demak sizlar bilan Tentovi konteynerimiz polipersevn haqida to'liq tushuntirib o'tdik deb hisoblayman. Agarda nimadir kamchiliklar bo'lgan bo'lsa yokida yana qo'shimcha savollaringiz yo shunday perseplarni baquvvatlashtirilgan perseplarni yana o'zingizga qulay bo'lgan yuklarni tashish uchun ularni inobatga olgan holda o'zgartirishlar bilan xarid qilmoqchi bo'lsangiz Road Star Trans kompaniyamiz 78-38-10-11 raqamlariga murojaat qiling. Road Star Trans kompaniyamiz 24/7 mijozlarimiz uchun aloqada va xizmatda. Buxoroda yo Toshkentda joylashgan ofislarimizga tashrif buyurib, baquvvatlashtirilgan texnikalarni xarid qilishingiz mumkin. Road Star Trans sifatli, ishonchli va samarali. Bizni kuzatishda davom eting. Biz sizlarni shunaqangi baquvvatlashtirilgan texnikalar bilan xursand qilishda davom etamiz.